Assalomu alaykum. Mana bugun bilib qo'ygan yaxshi perdachasini davom ettiryapmiz. Bugun mana duxovkada bir yaxshilab bir sazan balig'ini marinovka qilib yaxshilab duxovkada pishirdim mana. Duxolisi sifat. O'zi ham 1 soat turdi. Bir ajoyib bo'ldi, xudo xolisi zalatistik bo'lib. Duxolisi mana mashinada. Qadirdonlar, endi buni oldiga bir xolagan odam kartochka qo'yadi, mana bir guruchmi, kim nima kayfiyatiga kelsa tayyorlab yoniga qo'yib bir chiroyli qilib bu yoqqa milt-miltdi shiringina qilib tayyorlab maza qilib ururadi. Hammani o'zini kayfiyati. Xolisi mana shunaqa tayyorladimmi?